Biz 4 kişi edik. Doim bir-birimizni himoya qilardik. Vaqt bizga qarshi edi. U bizdan darg'azab edi. Ammo bizni sindira olmasdi. Bu safar hech qanday g'azab yo'q edi. 1997 yil yangi tahlil. U bizdan nafratlanardi. 5 hafta avval. Qo'sha qaringlar. To'y sanangiz muborak bo'lsin. Rahmat. Tabriklayman azizam. Qara, menimcha ering meni o'ldirmoqchi shekilli. Unday bo'lsa menga uylanib qo'ya qol. U bilan ajrashardim. To'ydan keyin bir-birimizni o'ldirib qo'ysak kerak, jonginam. Hech narsani o'zgartirmaganimiz ma'qul. Tannu kelmadı mı? Kelib qoladi. Tinkuni maktabdan olib kelarkan. Nimaga edi? Bora ver. Tannu. Bu yerda nima qilyapsan? Qalaysan? U seni uryaptimi? Ursayam hech bo'lmasa yonimda-ku. Quloq solmaydi va meni o'z holimga qo'y, iltimos. Endi juda kech. Tushundingmi? O'g'lim. Bu Tinkumi? Uning ismi Barak. Barak? Juda chiroyli ism ekan. Barak? O'g'lim, sen... U bilish shart emas. Kechirasiz xonim, uni olib ketishimiz kerak. Ketdi, yer. Nega axir sizlar? Lekin nima gap o'zi? Uchrashmaganimizga 11 yil bo'ldi axir. Yur o'g'lim. İşaret qiyin. Meni tanimadingmi? Yo'q. 20 yil avval. Belor qishlog'i. O'sha yerda seni hibsga olishganda. Butun batalyon bo'yicha birgina sardor bor edi.
Ha, endi esladim. Demak, lavozimingizni oshirishibdi-da. Faqat men ijrochi direktorman. İcraçı direktörümün deyin. Sözlerinin todangizini avvaldan kuzatıp yürürdüm. Sen hama dostların bile alakanı saklayıp kalgemsen. Hamalar kata tadbirkar bulup geçişti. Fakat senge akıl girmeyeddi. Utmuş hatıralarını keyin eslermiz. Avval şuna edin. Men nege bu yerde ben? Bir yıl evvel balta tiyagi öldürüldü. Onu duraniyinin virüğü bilen şakil öldürgen. Sen ise yollama katillerini topgen sen. Onlardan ayrımlarını tuttik. Onlar sen hakkında yapırıştı. FQB onu hibsga oldi. Qo'llarida Mitvaga qarshi dalillar mavjud. La'nati Mitva. Nega aynan Shakil? Nima sababdan u Shakil bilan bog'langan? Sen aldab ketgan Shakil seni izlab yuribdi. Har bir qamoqxonalarda Shakilni odamlari bor. Bu yerga tushgan kuningoq seni o'ldirib yuborishadi. Bu aniq. Men ayg'oqchim bo'ldim. Sot seni keçiradim. Keyin yangi hayot boshlasang ham bo'ladi. Rizvan sohib, qarab yuborasizmi? Ha. Biz buning tagiga yetgunimiz chunki odamlar Mitvani o'ldirib bo'lishadi. Bu bilan nima demoqchisan? Mitvani qanday bo'lmasin qutqaramiz. U axir bizni do'stimiz. Nima qildiysan? To'pponcha ko'tarib uni o'g'irlaylikmi? 20 yil shunday qilgandik. Nima o'zgardi? Obro'ying tushishdan qo'rqyapsan menga deydi. Buni nazarda tutmaganini yaxshi bilasan-ku. Nima bo'ldi? Nimani o'ylab qolding? To'tang seni qutqaradi deb o'ylayapsanmi? Qoyil maqom to'rtlik. ...1950 yil. Jaysalmer, Rajaston. To'xta, to'xta! To'xta, qayerga ketyapsan? Qani, pastga tush. Ko'rmayapsanmi? Bu Xakurning saroyi. Bandit sohib, duo qiling.
katta bo'lsa, askar bo'ladi. Undan hali faxrlanib yurasizlar. Unga ayting, onamni tiriltirib bersin. O'g'lim, onang o'lmagan. Hech kim o'lmaydi. Shunchaki biz hayotdagi vazifalarimizni bajarib bo'lgach, osmonlarda yashashga ketamiz. Salom. Salomatmisiz? Qay biringiz chantsiz? Men chantman. Pokistonda vaziyat juda qaldiz. Nafaqat hindlarga balki kelgindi musulmonlarga ham juda og'ir. U bolalikdagi do'sting bo'lsa, uni o'limidan so'ng o'g'li Mitvaga ham g'amxo'rlik qilsang kerak deb o'ylab uni olib keldim. Mana. Qabul qil. Kela qol. Qo'rqma. Qani, menga qaraguncha. Ular bizni nazar pisand qilishmaydi. Ayab ham o'tirishmaydi. Rafiqam hech narsa demasa ham, uning ko'zlarida nafratni ko'raman. Hayolingdagilar juda xavfli. Chant, balki men kichkina odamdirman, lekin erkakman. O'lsam ham g'ururim bilan o'laman. Buni unutmang. Bitta o'q bir marta otishga yetadi. Kimdir boshlig'imizni qasddan o'ldirdi. Sohib, sohib. Fagun! Mitva! Qayerlarda yurishibdi-ya? Doim shunaqa yo'qolib qolishadi. Hoy! Kela qolinglar. Hoy, ularni qo'yib yuboringlar. Chant. Buni sen yasaganmisan? Shu qurol bilan akamni o'ldirishdi. Ichida o'q bor. Qani? O'zini oldir. Lekin taqo. Ay. Yo'q, yo'q. Yo'q, og'a, unday qilmang. Yo'q, yo'q. Shoshmang, shoshmanglar. Dada! Dada! Hech kim o'lmaydi. Shunchaki hayotdagi vazifalarimizni bajarib bo'lgach, osmonlarda yashashga ketamiz. Kim bunday qildi? Kim yong'in chiqardi? Kim bularni yoqib yubordi? Suv, suv olib keling. Otni ochiring. Qochdik. Ahmoqlar. Ushlanglar ularni. Tuting. Nima bu? Sumkani och ko'rsatchi. Nima bo'ldi? Ukamning tobi yo'q. Uni kasalxonaga olib ketyapman. Yaxshi, sumkasini tekshirib ko'r. Xo'p.
Yüklerini üşleyler. Hint Nepal onbori yakınlarıdır. Hani uzat. Nima bo'ldi? İsmingiz nimaligini bilmaymiz. Chaman. Qani takrorlachi? Chaman. Ha. Menga ishonsangiz bo'ladi. Ketdik. Qani kiraveringlar bemalol. Bular Fagon va Mitva. Salomlashinglar. Yelkamda qon to'xtamayotganda birdan politsiya tekshiruvi boshlansa denglar. U ikki zumrashalar juda ayyor ekan, juda aqlli bolalar ekan bular. Ha. Şaşma. Unda Bahadur ve Rizvan bilan işleşsin. Ha? Bahadur! Bu Bahadur. Bunu siyasa Rizvan. Bu nima? Nima iş qilamiz? Qiyin emas. Bir haftada iki marta işga chiqasizlar. Shu xolos mu? Ha. Bazı narsalarni olib borib ayrımlarını bu yerge keltirasizlar. Biz kontrabandachilarimiz boz. Sen tez yugurasan mı? Meni tavonimdan o't chaqnaydi. Bilsen agar. Mana endi haqiqiy to'da bo'lishdi. Kichkinalar to'dasi. Yo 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 yo. Qoyil maqomlar. Qoyil maqom to'rtlik. Civandi. Ket yapman, ket yapman. Hayır, Civandi. Yaxşı boringlar. Civanday, salomat mısınız? Alaysizlar, tuzuymusizlar. Bir korchi. Juda yaxshi. Olamiz.
Qani ichida nima bor? Deyarli hech narsa yo'q, sohib. Bu nima? Ha? Kiyimlar. Boshqa narsa yo'qmi? Bor shu, faqat kiyimlar. Mashinada nima bor? Bu yerda ham. Iye. U pullarimni o'g'irladi. Nima qilyapsan? Meni ayblashga nima haqqing bor? Hoy, nimalar bo'lyapti o'zi? Biz nima qilaylik? Ketaveringlar, ketaveringlar. Nega bir-biringizni do'pposlayapsiz? Seni o'ldiraman. Bo'ldi, politsiyachilarni urma. Qo'yavering janob, o'zim hal qilaman. Menga ham ber. Hozir uni o'ldiraman. Agar jim bo'lmasa, o'zim uni o'ldiraman. O'ng chap, o'ng chap, o'ng chap, o'ng chap. Hay Fagun. Ular o'smir-ku, hali bola axir. Mansabdorlarni politsiya va hukumat tarafini oladi. Ular nima ham qila olishardi? Ular g'olib bo'lishni xohlashyapti. Ular qanday qilib g'olib bo'lishadi? Mana uni berib, pullarni qo'lga kiritasizlar. Bermin 1970 yil, Katmandu. Yaxshi odamga aylanding, shafqatsiz do'stim. Amaki, juda ajoyib qo'shiq ekan. Shafqatsiz degani nima o'zi? Bu qalbni larzaga soluvchi tarona. Mazza qilib yeshit. Ular keldi. Ular kim? Tushunmadim. Xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'ling. Qolganlar qani? Sohib, siz ichkarida bemalol dam oling. Uni kuzatib qo'yinglar. Yuringlar. Yuringlar. Marhamat. U kim o'zi? U bilan keyin uchrashasizlar. U hozir dam olyapti. Tanish. Bu uning o'ng qo'li Fakira. Rajastonlik. U nimanidir o'ylab qo'ygani aniq. Hech ham bunaqa ish qilishmagandi. Bu axir bankni o'marish. Xo'p, lekin kimdir avval patniga borganmi? Xotirlayman, bolalar, men borganman. Sizlarga eng zo'r joylarni ko'rsataman. Ayni men asli patningdanman. 30 yil deganda bankni o'marish uchun ona shahrimga borar ekanman-da. Tasavvur qilyapsizlarmi? Lekin oldindan aytib qo'yay, men o'g'irlik qilishga kirmayman. Mashinada ishni bitirishingizni kutaman. Tushunmayapman. Nega aynan patniga boryapmiz? Axir bu yerda hamma banklar bor-ku. Odamlar bankni aksalitlar o'margan deb o'ylashlari uchun. Ularni qog'ozlarni bank ichiga sochib chiqasiz. Ko'chaga ham shunarlimi? Naksalitlar bizning dushmanimiz emas. Bundan nima naf? Quloq solinglar. Naksalitlardan qutulish istagida bo'lganlar bizning sherigimizdir. Agar birortangizni tutib olishsa ham osongina sizlardan qutqarib olamiz. Fagun, nega unaqa qarayapsan? Nima bo'ldi? Fagun, nima bo'ldi? Fagun, senga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Biz albatta patniga boramiz. Unda nega menga termilib qolding? Shunchaki. Yaxshi. Agar politsiyaning qo'lidan omon qolsak ham, Kanay Jara aniq bizni o'ldiradi. Ming shukr, ey odam kamagan.
Siz Patniydan mısınız? Ha? Nimaga soruyapsiz? Ha, shunchaki o'zim. Ismingiz nima? Mahanya Kumar. Mahanya Kumar. Yugurdik, yugurdik. Amaki, mashinani to'ldiring. Qoplarni kuxonaga joylanglar. Tezroq, tezroq, tezroq. Teshilibdi. Nima bo'ldi? Damkrat qayerda edi? Bora qarang. Ey, hamma panaga. Ay, lanata. Panaga o'tinglar. Kim otdi? Politsiya, politsiya. Orqaga, orqaga haydang. Bo'la qoling. Bu yerda ham politsiya. Orqaga. Sizlar mashinani boshqaringlar, o'zim hal qilaman. Sizlarga hozir ko'rsatib qo'yaman. Amaki, siz yashirning. Mitva, nima? Bu yoqqa kel. Mana sizlarga. Qopni uloqtir. Nima? Barakalla do'stim. Ketamiz. Voy. Amaki. Nafas ololmayapman. Nafas. Amaki, hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalar ko'tardik. Mitva, qara. Amaki. Ana bo'ldi. Endi ketdik. Ketdik. Yarani mahkam bog'lash kerak. Amaki, nafas oling. Nafas oling. Chidang, chidang, chidang. U 30 yil deganda ona shahriga qaytgandi. Senga Patniyga bormaylik degandim-ku, quloq solmading. Chaman, amaki. Hammasi o'sha ablahni deb bo'ldi. Qancha? Sanamadik. Ha? Shaharchangizdagi temirchi chanda esingizdami? Chanda. Ha, 12 ta o'g'li bor edi. Xo'sh. Nima qilib qo'yding? Bu shaxsiy masala, aka. Kim mushlashni xohlamasa ketishi mumkin. Kuch sinashmoqchi bo'lganlar bir urinib ko'rsin. Nima qilmoqchisan? Uni o'ldiraman. O'ldiraver. Abla! Thank you.
Meni o'z to'dangiga qo'sh. Men hech kimni sotmayman, ishonaver. Hozirgina o'z boshlig'ingni sotding. Men do'stlikni nazarda tutyapman. Do'stlarimni hech qachon sotmayman. ख्वाबों से दोस्ती हम करते गए बुनते हुए तारों के आशिया हम बुनते गए Bola qolaylar, bolalar. Yük mashinasini almashtirish kerak. Hammamiz sig'mayapmiz. Kimdir bormi? Men shu yerdaman. Og'ayna, yegulik bormi? Kartoshka va guruch bor. Bo'ldimi? Yasmiq yo'qmi? Yo'q. Bu qanaqa tamaddixona o'zi? Non yo'q, yasmiq yo'q. Bori shuda. Odamlarning ishga hech qoyqasi yo'q. Ular nima ham qilsin? Nima? Kecha tug'ilganmisizlar? Butun mamlakat inqirozga uchragan. Hokimda dondim bor. Lekin uncha-munchaga sotmaydi. Sotsa ham ikki barobar qimmatga pullaydi. Unda buni hal qilish kerak. Aybsiz aholi va shafqatsiz hukumat. Mahsulotlar ombor qayerda? Lala, mana qulf. Amita bog'bacha nima degandi? Cho'ntagingdan kalitni olaman-da, qulfni ochaman. Lala, cho'ntagingdan kalitni olaman-da, qulfni ochaman. Lala, faqirlarni azoblashni bas qil. Bugundan boshlab bu ombor doim ochiq bo'ladi. Men va do'stlarim shunga qaror qildik. Faqirlar va ochlaxorlar. Nima aqldan ozdingmi? Nima bo'pti? Qahramonlik ko'rsatmay vaziyatni tushuntir. Biz bilan maslahatlashsang bo'lardi-ku. Bo'ldi, o'zingni bos. Nima qildim? To'g'ri. Biz shu atrofdan yer sotib olsak bo'ladimi? Ha, albatta. Nega endi tortanyapsizlar, a? Juda yaxshi. Yaxshi. Katta rahmat. Va shaheri to'g'ri.
Sotga boramiz. Param. Kimlardir keldi. Seni so'rashyapti. Tanu kim bilan kelibdi? Madan yana uribdi. Mashinadagi kim? Politsiya. Xayrli kun janob Paranvir. Yoki sizni eski ismingiz bilan chaqiraymi? Vagon. Uni tanidim. Vagon Gadolya. Bahadur. Rizvan. Mitvani tutib Tanu jini bu yerga olib keldim. Manzilda adashmaganimni tekshirgim keldi. Ha, adashmabsiz. Men yana kelaman. Marhamat qiling, gaplashamiz. Boshqa safar. Taqibani ijrochi direktoriman. Mitvani qutqarishga urinmasangiz kerak deb umid qilaman. Uni juda katta ayblov bilan hibsga oldik. Ko'pgina taniqli ismlar fosh bo'ldi. Bu ish nafaqamdan avvalgi so'ngisi bo'ladi. Keyin esa rejalashtirish komissiya a'zosiga aylanaman yoki biror mamlakatga elchi bo'laman. Shuning uchun ham iltimos qilaman, hech narsa qila ko'rmang. Aks holda mana bu shirin hayotingizni barbod qilaman. Tushunarlimi? Barbod qilasanmi? Nimani barbod qilasan? Bas qil, o'zingni bos. O'z uyimda tahdid qilishingchi? Daf bo'l. Yura qolsang-chi? Daf bo'l. Darvozani yop. Buyoqqa yursen, sen yana Tanuni urdingmi? Bu ishingni takrorlasang nima qilaman deganim yodingdami? Xo'sh, nima qilasan? O'ldirasanmi meni? Biz senga tegmaymiz. Mitva shaharga qaytibdi. Hammasidan xabardor. U seni o'ldiradi. Qo'limni qo'yib yubor. Qayerda u? Senga qo'yib yubor dedim. Mitvadan uzoqroq yur. U ham so'nggi 20 yil qorasini ko'rsatmadi-ku. Balki u o'zini yo'qotib qo'ygandir. Shuncha yildan beri. U haqida unutgansan, param. Agar u Dehliga qaytmaganida uni hibsga olishmasdi. Sen ham uni eslamagin. Men doim uni yodimda saqlaganman. Xotiralarim meni xursand qilardi. Agar unga yordam bermasam, o'zimni juda noqulay his qilaman. Men o'zimdan emas, Arjundan xavotirdaman. Men hech narsa qilmayman. Biz hech narsa qilmaymiz. Kimnidir yollaymiz xolos. Faqat qon to'kilmasin. Albatta. Xayrli tong. Kim bular? Ular men bilan do'stlarim. Ularga ishonish mumkin. Ishonaylik. Juda qiziq. Ular axir giyohvandlar-ku. Yo'q, sohib, shunchaki shamollaganman, xolos. Ikkalanga?
Yok sahip, birinci men şamalla geldim. Keyin unga yuqdi. Nima, doim quchoqlashib yurasizlarmi? İsming nima? Hujjating bormi? Ha sahip. U Tony, men esa Tituman. Tony Titu. Mitva shaharga qaytibdi, lekin uni hibsga olishgan. Qo'rqma. Sen uni qutqarasan. Uni oldida aybingni yuvishning yagona yo'li shu. Ha, albatta, ammo qon to'kilmasligi shart. Yo'q, yo'q, xotirjam bo'ling. Politsiyachilarning ko'ziga ko'rinma. Aks holda, seni politsiya idorasida yoq o'ldiramiz. Mana o telefonni ol. Faqat shundan qo'ng'iroq qilasan. Tushunarlimi? Egizaklarmisizlar? Ha, sohib. Xuddi biz itdik. Yo'q, sohib. O'sha sardor qayerda ekan? Shu yaqin atrofda. Qayerdandir chiqib qoladi. Saatlab avtobus bekatida o'tirardim. Nimasini aytasiz? Juda ajoyib-ku. Men izidan qolmasdim. Qo'ysangiz-chi, qayerdan kelib qolganini ham bilmasdim. Mana og'ayni yevol. So'nggi tilagimni amalga oshiryapsizlarmi, ha? Shunaqaroq. İltimos, yordam beringlar. Qon yo'qotyapman. Ha, gapir. Nima? Nima bo'ldi? Ketdik, bilmadim, bizni aldashdi yoki aldashmoqchi. Bol, bol, bol. Ha, albatta. Şu yerde oturadı. Otur. Doktor qayerda? Ana u. Ko'rdim. Alo? Ota-onang biz bilan, madam. Ular juda xursand. Mitvani qutqarganingdan so'ng, ularni sog'-omon uylarga tashlab qo'yamiz. Xolajon? Ha, o'g'lim. Biror narsa kerak emasmi? Ha, yo, yo, yetarlicha mehmon qilding-ku. Shunaqa mı? Eshitdim. Kim qo'ng'iroq qildi? Assalomu alaykum janob, meni bekorga hibsga oldinglar. Aslida umuman ichmayman. Agar meni xotinimdek xotiningiz bo'lganda bormi? Ana o'y, ha bormi? Xotinim meni xullas. Men xotinimni. Borib doktordan biror narsa. O'tir. Ye. Jim o'tir. Ha? Do'stim, nega bunchalik asabiylashyapsan? Siz ham ko'rmayapsizmi? Ha? Qo'l yuvish xonasi qaysi tomonda? U tomonda. Nima? Bu qanaqasi? Politsiyachilarni o'ldiryapsizlarmi? Jim bo'l. Jim. Voy. Igor Diktitu. Yaramaslar. Bo'la qol. Voy. Nimalar bo'lyapti? Qimirlamalaring. Qimirlasang o'lasan. Tinchlikmi? Senga jim bo'l dedik. Jim bo'l. Nima qilmoqchisizlar? O'tir. Sharmiga ayt, odamlarni kasalxonaga yuborsin. Men borgunimcha hech narsa qilishmasin.
Min lanet. Yaramazlar. Neçe yıl degende uçraştık ya. Şunçelik çukur kestiyim. Mecbur buldum. 2 milyon. Telefonumunu kaytar. Ahmaklar. Polisçiler ne öldürdüler mi? Sizler gene mi degendim? Mecbur bulduk, canım. Biz Mitvan'ı kutkarışımız gerek idi. Hayatımızı hafasıge koyduk akır. Cöneyi. Sen beni kutkardın, şunun için seni koyup yubarman. Lekin eğer Tannuge yana bir martta kol tekkiz edigen bolsan, o zindan op gela. Kete ver. Şunca tüye kayardan geldi. Ya tövbe, bunca kop bulması. Ey yoldan kaçıylan. Oy, biz ne uğrabı olu şey yaptı? Madan, bunlar kim ozı? Madan, bunlar kim? Koyu barıylar beni. Madan, Tony. Madan. Tony. Bu bizni mehmonxonamiz. Bu yerni sotib olganmiz. Xaroba bo'lsa-da, senga yoqishi aniq. Yanami? Bo'ldi, yetadi. Ola qola. Sen hali ham cho'loqlarni yuribsanmi, ha? Bunaqa yurishim qizlarga juda yoqadi. Shuning uchun ham haligacha uylanmaganman. Har xillikni yoqtiraman. Mitva, men juda mashhurman. Bu mashhurlik emas, sharmandalik. Juda soddasanda. Nepal qiroli. Har nafasimda ismimni takrorlaydiganlardan so'ra. Ha, takrorlashadi, lekin hurmat bilan. Janob Bahadun. Bahadunji deyishadi. Sizlarga ham ancha tashvish keltirdim. Tanima, shuncha yillar davomida Tanuni juda sog'indim. U yerga ham o'ylamay ketman. Unga doim g'amxo'rlik qilibsizlar. Nega uni tashlab ketding? O'shanda meni qamoqqa tiqishdi. Yarim yilga. Unda hali turmush qurmagandik. Tanu esa homilador edi. O'shanda madam bilan tanishdi. Men esa qo'l qo'yishtirib o'tirdim. Uni himoya qilish o'rniga o'sha ablah uni to'pposlardi, Tanuga azor berardi. Bu muammoni hal qildik. Bir umrga. Mitva, bizni bir marta ham ko'rgani kelmading. Nima uchun? Sizlar qamoqdan chiqqaningizda men chet elda edim. Bu yerda emasdim. Keyin esa qaytishga jur'atim yetmadi. Nima ham derdim? Nega Shakil seni izinga tushgan? Axil Durani uchun birga ishlamasmidinglar? Men Duraniga ishlamasdim. U Ruminiyada yashaydi. Duranini deb Shakil bilan bir ish qilgandik. Bilasanmi, Shakil ikkimiz sheriklar edik.
Bir kuni u o'z ulushimning hammasini bermaganini bilib qoldim. Keyingi sheriklikdagi ishimizda esa barcha pullarni o'zimga olib qoldim. Shuning uchun ham ular meni qidirishyapti. Do'stim, Shakelga pullarni men beraman. Buni o'ylama. Fagun, bu yerda meni chiqarib yubor. Nepaldagina xatardan xoli bo'la olaman. Arjun, uyga kir. Arjun, hoziroq uyga kir dedim. Ha. Tushundim. Yaxshi. Agar biror narsa kerak bo'lsa, do'konda olasiz. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Pul qodiraman. Xo'p, xonim. Bora qol, keyinroq qo'ng'iroq qilamiz. Qayerga ketyapsan? Bu ishlardan Arjunni uzoqroqga olib ketmoqchiman. Do'stingga sodiqligining evaziga o'g'limiz jabr ko'rishi mumkin. Yura qol, uyda gaplashib olamiz. Kimlardan Mitvani himoya qilayotgan bo'lsang ham, ular bekorga vaqt yo'qotadiganlardan emas. Kecha nimadir qilgandirsan-ki, bugun senga javob keldi. Oyimning uyiga ketyapman. Juda baxtli edim, param. Lekin avvalgi kunlarimiz qaytyapti. Dehli kolleji 1977-yil. Bekorga aylanib yuribmiz. Yaxshilab ko'rib ol. Qaytib bu kollejni ko'rmaysan. Jim bo'l. Rost aytayapman. Og'ayni, D bino qayerda? To'g'riga va chapga. Tamakimni yoqib olay. Nima bo'ldi? Jahonobodda 61 ta odam o'ldirildi. Ulardan 15 nafari bolalar ekan. Jahonoboddagi qirg'in oqibatida ko'plab odamlar hayotdan ko'z yumishdi. Xunrezlikka fermer va ishchilar muammosi, ishsizlik sabab bo'lgan. Hukumat xalqni talamoqda. Bundan hatto talabalar ham norozi bo'lishmoqda. Biz kasalxonani izlayotgandik. Olib keldinglarmi? Ular o'yinchoq emasmi? O'qiz oladi deb umid qilaman. Tekshirib ko'rishingiz mumkin. Mana xizmat haqingiz. Bunga 1000 yetmayapti. Har biriga 500 dan deb kelishgandik. Keyingi safar ko'proq beramiz. Og'ayni, sen yegulik sotib olmayapsan. Biz qurol sotamiz. Qurol. Hayotimiz ham bir maromda ketmaydi. Agar keyingi safargacha sog' qolmasang-chi, pulimni kim qaytaradi unda? Sizlar bu savdoda hali yangisiz. Hoy! Bu savdolash emas. Sudhir,
İndama koyuver. Gapirib olishsin. Hoş, siz niçin biz nima bilan shug'ullanamiz? Haligi sizler yer egalari va boylardan yerlarni tortib olasizlar. Ularning pullari ko'p bo'lgani uchun pullarining ma'lum qismini o'zingiz olasiz. Shundaymi? Olib qo'yamizmi? Ha. Xo'sh, bu pullarni nima qilamiz? Sizlar u pullarni 2000 rupiyaga rozimiz. Keyingi safar kelishib ketamiz. Oyna nima qilyapsan? Qo'llarida pul yo'q ekan. Nima ham berdik? Ular ham pulga muhtoj. Sen asming Fagunmi? Ha, nimaga edi? Bu juda ham adabiy ekan. Nima? Adabiy, aniqrog'i ajoyib demoqchiman. Ismimning ma'nosi bahorning boshlanishi degani. Ana boshlandi. Men mart oyida tug'ilganim uchun ham ota-onam meni Fagun deb atashgan. Seni isming nima? Sukanya. Su. Go'zal ayol. Ajoyib. Ketamizmi? Qani bo'la qol. Ha, ko'rishguncha. Nima? Buni odamlar bilan yaxshi gaplashish kerak. Bu ishimizda foyda beradi. Hoy, Fakira, bu nimasi? Xom pomidorlarni olib kelibsan-ku axir. Bunaqasi ketmaydi-da. Mashhur hind qo'shiqchisi Mukesh vafot etdi. U bor yo'g'i 53 yoshda edi. Raj Kapur oltin ovoz sohibidan. Mukesh vafot etdimi? Mukesh 1923-yilning 22-iyul kuni yaqinda yangi qo'shiq chiqqandi-ku. Mitva, ichkariga kir. Rizvan, Qur'onni ol. Ye, senmisan? Ahvollaring qanday? Salom. Salom. Bu Himanshu. Yaxshi. Ishlar qalay? Sen uni tanisam? Bu eng yaxshi do'stim Mitva. Assalom. Men Sukanyama. Salom. U esa Fakira. Qarab yuborasanmi? Yura qol, yur, yur. Uni tanisanmi? U bilan Dehlida tanishganmiz. Ha, shunaqami? Avvalgi ishimizda. Haligi sen bilan yolg'iz gaplasha olsak bo'ladimi? Yura qol, tashqarida gaplashamiz. Xo'p, xo'p. Yana yangi ishmi? Axir bo'lmaydi degandim-ku. Sen esa xonimni bu yerga olib kelibsan. Men uni olib kelmadim. Uni o'zi kelishni xohladi. Bir kun kelib boshimizga balo bo'lasan. U oyoqdan yaralandi. Jarohati juda og'ir. Agar kasalxonaga borsak, oyog'ini kesib tashlashlari aniq. Jamoamizning muhim a'zosi, uni yo'qota olmaymiz. Senga aytgan pulingni berishadi. Nima? Bekorga daydi o'q deyishmas ekan. Agar bu yerimga yoki manavi yerimga tekkanida ham churq etmagan bo'lardim. Lekin do'stingni nishonni aniq poylashi bilan faxrlansang arziydi. Hatto Tangri ham Dehlili qisku. Shu yerdamiding? Mahsulot yomon chiqmadimi? Men shu tumanda yashayman. Tushunarli. Xayr, ko'rishguncha. Ko'rishguncha, yaxshi qiz. Xayr. U nima dedi? Bir iltimosi bor ekan. Pul to'lashadimi? Albatta. Sen qoidalarni buzyapsan. Nima deding? Qoidalarni buzyapsan dedim. Qani menga qaracha, ko'zlarimga qara. Qara, nima uni sevib qoldingmi? Aytib qo'y, esingni yeb qo'yibsan. Ahmoqlik qilib yurma tag'in. Xo'pmi? Tushundingmi? Hoy, eshitsang-chi. Charchaganingni ayt, men haydayman. Yuk mashinasini haydashni bilasanmi? Yo'q. Bu shunchalik muhimmi? O'qish yozishni bilasanmi? Hamma ma'lumotlilar ishsiz yurishibdi. Sen ham o'qigansan.
Kimden yordam sorab kelding? Kimden? Hey, sekinroq hayda! To'xta, to'xta, to'xta. To'xta. Yo'q, xonada nima bor? Spirtli ichimlik. Bu ayol kim? Rafiqam. Nega edi? Rafiqini boshimga uramanmi? Bir shisha tashlab ket. Soliq to'la. Bo'la qol. Ha? Bo'lmasa tush. Shoshmang, o'zim olib beraman. Nega endi? Qo'lingiz kir bo'lmasin. O'zim olaman. Bu qizil nima? Shisha sinibdi. Nargi tarafdan olib qoling. Bu meni do'stim. Uni kasalxonaga olib ketyapman. Bo'linma! Nima bo'ldi? Kelinglar! Soqchilar! Tosh. Tezroq tosh. U kim? Uni rafiqasi ekan. Bunaqaga o'xshamayapti. Bu yoqqa yur. Tezroq yur, o'chir. Biz bir necha haftalab shu o'rmonda bo'lamiz. 10 oydan beri rafiqamni ko'rmadim. Gapir. Ayt, to'dan qayerda? Jonidan seni ko'rib rafiqam yodimga tushib ketdi. Voy ablah. Yura qol, tezroq. Oy! Yuk mashinasini haydashni bilasanmi? Yo'q. Axir yengil mashinani boshqarish bilan bir xil-ku. Yo'q. Sen axir o'qigansan, buni uddalaysan. Kalit rulning tagida. Hay, to'xta. Mashinani to'xtatinglar. To'xtating, to'xtating. Yaramas. To'xta, yaramas. Voy. Abla, ot. Mashinani to'xtat. Arvin, jim bo'l. Aks holda o'lib ketamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan. O'zingni bos. Oyoqdan ayrilish mumkinligini o'zi biladimi? Ha, biladi. Yura qol. Ketdik. Oilang nima ish qilishingni bilishadimi? Nima ish qilishim nima? Bilishmaydi. Bir uchini chiqargandim, lekin ular tushunishmadi. Oxirgi marta qachon uyingga borgansan? O'tgan yilgi Holi bayramda. Yarim yil avvalmi? Ularga qo'ng'iroq qil. Agar qo'ng'iroq qilsam, qayerdaligimni bilib qolishadi. Odatda ularga dehliga borganimda qo'ng'iroq qilaman. Dadangga nima deysan? Salom dada, qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Oyim qalay? Nima ish qilasan? Unday emas. Ovozi juda yo'g'on. Nima ish bilan shug'ullanasan? Siyosatga aralashmayapsan deb umid qilaman. Yo'q dadajon, kinoga boryapman. Kechagina Mulya Polikarning qallo filmini ko'rdim.
Juda qiziq film ekan, dada. Kim bilan bording? Nima? Kinoga. Yolg'izmiding yoki do'stlaring bormidi? Do'stlarim bor edi. O'qishinga halol berib, seni kinoga olib boradigan bo'lsa, ular qanaqa do'st ekan? Ikkitasi bor. Ulardan biri bilan sizni tanishtirmoqchiman. U juda yaxshi inson. Unga turmushga chiqmoqchiman. Politologiya bo'yicha magistraturada o'qiydi. Natalitar to'dasi ormondagi harbiy bo'linmaga hujum qilishdi. 2 nafar politsiyachi jarohatlangan. Bu haqda kichik inspektor Shukla xabar berdi. Uning o'zi kamida 20 ta bosqinchi bilan kurashibdi. Harbiylar bosqinchilar bilan mohirona kurashishgan. Biz qochdik-ku. Hazillashgandim. Rizvan, bora qol. Tezroq. Yo'q, boraver. Shu yergami? Ha. Bir qaranglar, do'stlar. Mana buni ko'r. Nima bu? Ko'rmayapsan? Ha, bu axir ko'ylak-ku. He, bo'lajak kelnoyimga sovg'a bu. Nega unga sovg'a bermoqchisan? Nima qildi? O'z kelnoyimga sovg'a bera olmayman? Diviya kelnoyim haqida juda ko'p narsalarni eshitganman. U senga singil, sen esa qaynog'amsan, tushunarlimi? Eshitdingmi, Bahadur? Unga birgina sovg'a olganim uchun darrov o'rtamizdagi ishonchni yo'qotdingmi, a? Ha. Ko'p narsada senga ishona olmayman. Tekshirib oldingmi? Ha. Bu nima deganing? Ha? Mana endi asl basharangni ko'rsatding. Agar biror gaping qolib ketgan bo'lsa, aytaver. Sizlar bilan bormayman. Unga sovg'a ham bermayman. Buni yoqib yuboraman. Borib ma'shuqayni tug'ilgan kunini nishonlayver. Nimalar bo'lyapti? Nega yig'layapsan? Nima ko'rmasan? Yig'layotganga o'xshaymanmi? Ha, yaramas. Nima bo'ldi, Litva? Qo'lingni tort sen ham. Nima bo'ldi o'zi? Sotqinlar. Hech gap yo'q. Shunchaki tomosha ko'rsatyapti. Sen meni xafa qilding. Ha, ketaveringlar. Shu omadsizlar bilan mazza qilib tug'ilgan kunni nishonlanglar. Mendan shubhalanarmish-a? Ha, yaramas. Sizlar bilan ketmayman. Mayli. Ha, bo'la qol, oxirgi marta chaqirishimiz bo'l. Uxlab tur, tezda qaytamiz. Qani chiq, ketamiz. Ha, yo'qol. Bunga qara. Nimaga? Qo'y senchi chehrangni och. Senga nima bo'ldi, do'stim? Bir umr mehnat qilishingiz kerak. Qarindoshlar, bolalar, agar ta'lim olsangiz, amaldorlar shunchaki yeringizni tortib ololmaydilar. Vositachilar qo'yningizni puchyong'oqqa to'ldira olishmaydi. Ular bizning do'stlarimiz. Ha, yaxshi keldinglar, xush kelibsizlar. Salom. Bugun kechqurun bazm uyushtiramiz. Tug'ilgan kuning bilan. Bu mengami? Ha. Ha. Boshqa kimga bo'lardi? Mariya. Sukanya, senga bir gapni aytmoqchi edim. Bu yigit bizdan haligi yo'g'i mendan shubhalanyapti. Ikkimizning oramizda nimadir bor deb o'ylayapti. Ha. U haq. Haligi sizlar tanishganingizda Dehlida emasdim. Aks holda munosabatlarimiz butunlay boshqacha bo'lardi. Qayerga ketyapsan? Ketishimiz kerak. Nima bo'ldi? Yuk mashinasi Mirzapurgacha yetib bormabdi. Qo'yaver, ertaga hal qilamiz, xavotirlanma. Yo'q, ketmasam bo'lmaydi. Bora qol. Yana bir bor tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Rizvan, ko'rishguncha. Xo'p. Puloko akhama phulai sansara kaadako akhama kaadai sansara. Oy, quloq solinglar. Politsiya butun qishloqni egallabdi, tarqalinglar. Hamma uy-uyiga. Ketinglar, ketinglar, tezroq. Bo'la qolinglar. Ehtiyot bo'l. Tezroq tarqalinglar. Bo'la qoling, tezroq. Tez bo'ling, tez, tez, tez. Eshikni oching, oching.
Dikkat kışlağa kalısı. Hama oz üyüge tarqalsın. Eşilerini kulüflep alın. Kışlağınızda naksaliyetler var. Kimde kim saya yürgen bosa atıp teşlenedi. Eş kimle ayıp oturmayın. Kelaver. Toponchini tayyorlab tur. Bu tomonga yuramiz. To'g'riga. Yaxshi. O'q bormi? Menda yo'q. Janob, shoshmanglar. Iltimos, yaxshisi avval ularni so'roq qilaylik. Xo'pmi? Orqaga, orqaga. Bularning barchasini ansalitlar. Zimmamizdagi ishni bajaramiz. Xolaqsal, sen ulardan biri emasligingni bilamiz. Sizlar bu yerlik emassizlar. Spirtli ichimliklar savdosi bilan shug'ullanasan. Nepalda noqonuniy yo'llar orqali kelishadi. Nepaldan xavfsiz va yashirin yo'llarni bilib olishgan. Qachondan beri naksalitlarga qo'shilgansiz? Qishloqda nima qilayotgan deylar? Aytdim-ku. Spirtli içkilik sotishga keldik deb. Qurollarni qayerdan olgansizlar? Naksalitlarga qurol yetkazib berasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Kerak emas. Yo'q, yo'q. Yetakchingizning ismi nima? Sizler başkalarının urusu da cahin kılıyapsız. Şan şerefler. Hindistan'da şan şerefler bulsan. Ben çakırgan iken siz cenab. Biz gülsümler malum. Oğuz işinizini kılayın. Ularning hech biri rahim shafqatga arzimaydi. Fagun! Fagun! Fagun, şu yerdamsan! Mitva! Fakir! Fakir qochdi! U bizni sotdi! U politsiyani chaqirgan! Xoin! U qochdi! Sukanya qayerda? Hammamiz o'lib ketamiz! Nimalar deyapsan? Sizlarga kimligingizni aytaymi? Chidolmaysizlar! Qani meni o'ldiringlar! O'ldiringlar! Yo'q, sohib. U kechirsa qilmadi. Unday qilmang, yo'q.
Bu to'da kontrabanda bilan shug'ullangan, spirtli ichimliklarni noqonuniy biznesini yo'lga qo'yishgan. Bundan tashqari, naksalitlarga qurol-yarog' yetkazib berib turgan. Shuning uchun ham sud ularga qamoq jazosini berdi. Rizvan Sheyxga 7 yil. Asli ismi Bahisan bo'lgan Bahadurga ham 7 yil, Mumba shahri yana Mitbaga 4 yil. Fagun Nadolyaga esa 10 yil qamoq jazosi berildi. Mariyo 8-305, 291, 441, 104, 314 sonli mahbuslar, darvoza yaqiniga kelinglar. Bir yildan so'ng. Salom Fagun aga. Amaki yaqin bormang. Chetroq tur sen ham. 314-chi sonli mahbus. 314-chi sonli mahbus, qo'lingni ol. Bu tomonga o't, bora qol. Bu yerga kelishing uchun naq bir yil vaqt kerak bo'ldimi? Men uydan chiqishim juda qiyin bo'ldi. Kutilmaganda oilangga mehring jo'shibdimi? Axir, u yerga faqat Holi bayramida borarding-ku. To'g'ri, uyga qaytdim. Lekin Holi bayramini nishonlamadim. Mitva, Rizvan... Mitva Patni qamoqxonasida. Bahadur va Rizvan qayerdaliklarini bilaman xolos. Biri Ranchda, biri Xajapurda. Qochib qolganing yaxshi bo'libdi. Qanday qochganimni bilishni xohlaysanmi? Dadam o'z tanishlari orqali meni... Menga qara. Qochib qutulganingdan xursandman. Qanday qilibligim menga qiziq emas. Sen axir butun dunyoni o'zgartirmoqchi eding. Nima, qo'rqib ketdingmi? Bir yil davomida bu yerga kela olmaydigan darajada qo'rqibsan-da. Seni inqilobing sevgi muhabbat edi. Bizning hikoyamiz esa haqiqat edi. Fagun. Fagun, men bir yil davomida uydan chiqa olmadim. Chiqishim bilan to'g'ri shu yerga keldim. Senga bir gapni aytmoqchi edim. Janob. Janob. Men ismim Enka Varma. Nandkishada sudya bo'lib ishlayman. Dadangiz komissarga qo'ng'iroq qildi. Aynan shuning uchun ham keldim. Sizni qo'yib yuboramiz. Omadingiz bor ekan. Shunaqa ishlar bilan shug'ullanish qiz bolaga yarashadimi? Aslida siz o'qishingiz kerak. Ta'lim olib, biron kasb hunar egallang. Hey! Chiq. Eshigini ham yop. Yop dedim. Sen ham chiqlaring. Nima bo'ldi? Sizga qarshi yetarlicha dalillarimiz bor. Istagan vaqtimizda ishni qayta ko'rib chiqishimiz mumkin. Shunchaki bu haqda oilangga indamay qo'ya qol. Yo'qmi? Yo'q. O'chir ovozingni. Men ham jazolandim. Bu jazo bir umrlik. Xonim, 5 daqiqa vaqtingiz qoldi. Biror narsa bermoqchi bo'lsangiz menga topshiring. Fagun. 5 daqiqa vaqt qolibdi. Senga to'yib qarab olay.
Endi uzoq qolmayman. Yana kelib tursam bo'ladimi? Tabassum bilan. Xursand bo'lib. Meni haliyam sevadigandek kel. Sen qibsda bo'lsang ham mahbusdek ko'rinmasliging kerak. Xonim, vaqt tugadi. O'qishni bilmasang, ko'zingni ortmay qo'ya qoldi. Bahadur. Amitabh bachanim ham kelibdi-ku. Qalay, avvalgidan ko'ra aqlliroq ko'rinyapman. Juda ham. Mushaklaring chiqib qolibdimi? Qamoqxonada astoydil harakat qilganda. Marhamat, o'tiringlar. Qani? Buni qaranglar. Baxt sababsiz kelgani yaxshida. Sukanya o'shanda bizni izlab bordi. Sukanya? Ha, qarab yuborasizmi? Fakiridan darak yo'qmi? Hech qanday yangilik yo'q. Unga yaxshigina to'lashgan shekilli. Qayergadir qochganda. Mitvachi. Mitva qayerda? Men uni Bombayda yoki Dubayda ishlayapti deb eshitdim. Shakal deganiga ishlayotganmish. Ishlayapti deysanmi? Noqonuniy savdo bilan shug'ullanayotganmish. Aytgancha, uning 2 yasharlik o'g'li bor. Rostda? Ha, Dehlida. Sevgan qiziga umid berib qochib ketibdi. Yo'q, yo'q. Mitva unday qilmaydi. Bilmadim-u, lekin shunday bo'lgani aniq. U boshqasiga turmushga chiqqan, farzandi ham yaxshi. Yuringlar. Ko'chaga chiqamiz. Pullarimiz ishonchli joydami? Ha, bir rejamiz bor. Bahadur, quloq sol. Oltin qoidalar o'sha. Hozir hamma biz 10 yil avval qilgan ishimizni qilishyapti. Yo'q. Boshqa bu ish bilan shug'ullanmaymiz.
Dehli yaqinidan yer sotib olamiz. Xo'sh, keyin nima qilamiz? Yer haydaymizmi? Katta-katta uylar quramiz. Bu juda yaxshi ish. सरगोशी से बड़ी दिल की मदहोशी अंजाम होगा खुशनुमा हाथों में हाथ लेके ताउम्र यूं ही बैठे देखा करूं मैं तुझको एक टक लगा के हाँ जाके जभी के बंद धागे फिर ख्वाब कोई तू जाके हंस के पिरो दे Ular qon bilan yozilgan xabar yuborishibdi. Bizni o'z uyimizda o'ldirishlari mumkinligi haqida ogohlantirishgan. Tinku va Tanni yolg'iz qolishgan. Bahadur? Ha. Tanni bir necha kun senikida yashab tursin. Yaxshi. Oxiri shuni sindiraman-da. Meni xonamga joylashsang ham bo'laveradi. U juda katta. O'g'linga albatta yoqadi. Tinku, borib ko'chada o'yna. Biror narsani sindirib qo'yma, o'g'lim. Tinku. Hammasini yig'ib olaman. Shu yerga kiyimlaringizni joylashtiraver. Badan qayerda? O'ldimi? Ha. Shuning uchun ham bu yerga keldikmi? Yo'q, hayotimiz xavf ostida. Madanning o'limini o'zing ham xohlaganingga aminman. Tinkuga nima deyman? U bizni tashlab ketdi, deb qo'ya qol. Menimcha Tinku nimanidir sindirdi shekilli. Onu topganimizdan beri bir og'iz ham gapirmadi. Faqat 4 kishi bostirib kirishganini bildik xolos. Janob Paravier, bu Shakelning ishi. Umid va sizlar bilan deb o'ylayapti. Darvoqa biz ham.
Tinku şiir okuladı. Axir bolalarni yaxshi ko'rasan-ku. Kim ham ularni yomon ko'rishi mumkin? Bir do'stingni qutqarish uchun yaqin do'stingdan ayrilding. Keyin yana birini. Undan bu bilan nima demoqchisan? Mitvani o'ldirishlariga jim qarab turaymi? Bunga men aybdorman. Hammasiga. Men. Gap bunda emas, Mitva. Shakelni topishimiz kerak. Hayotimiz xavf ostida. Lekin Bahadurni kim o'ldirgan bo'lsa ham, birinchi bo'lib bo'ladi. Menda uning telefon raqami bor. Ha, qaraver, qo'ng'iroq qildi. Mitvani bizga beradi. Rostdanmi? Qachon qo'ng'iroq qildi? 5 daqiqa avval. Bittasini o'ldirgandik, qolganlari qo'rqib ketishibdi-da. Tayyor tur, ertaga ular qo'ng'iroq qilishadi. Ha, albatta. Mitvani Mehroliga, Qutb minor yoniga olib kelishsin. Paramvir yolg'iz kelarmikan yoki Rizvon bilanmi? Bilmayman. Uning ham ishini bitirish kerak. Albatta. Mayli, xayr. Hoy. Mitva. Sen mashina yukxonasiga yashirinasan. Ular bizni ko'rib yonimizga kelishadi. Xullas, ular bizni ko'rib yonimizga kelishadi. Lekin biz Shakilni bilmaymiz-ku. Shakil chiqishi bilan u chiqishi bilan sen uni tanisan-ku. Bizga sekin bildirib qo'y. Taqillatsang bo'ldi. Uni o'ldiramiz. Keyin esa qolganlariga o'tamiz. İki marta qizil tugmani bosdimi darrov tushunishing kerak. Nima? Gapimni eshit Surayya. Bir soatda yetib boraman, u ketib qolmasin. Tushundingmi meni? U uxlayapti. Surayya, jonim, uni qo'yib yuborma. Rizon, seni sevaman. Buni sezmaysan ham. Ha, jonginam, bilaman, bilaman. Keyin gaplashamiz, seni sevaman. Bu nimasi? Nima qilyapsan? Shakil qayerda? Qanaqa Shakil? Men izlayotgan Abdulloh. Nimani qidiryapsan? U yerda hech narsa yo'q. Mana seniki. Xayr, janob Rizvan. Xayr. Rahmat. Endi tushungandirsan. Bo'la qol, gapir. Gapir. U Nizamiddindagi Babemiya qahvaxonasida kabob yeyapti. Babemiyada, Nizamiddinda. Nizamiddin qayerdaligini bilasizlarmi? Abzalga yaqin joyda. Ular Mehtaba do'koni yonida. Yo'q, yo'q, u yerda emas. Katta masjiddan keyin keyincha to'g'riga sal yurasiz. Juda katta joy. Hamma joyda ko'rsatilgan-ku. Uni olib ketamiz. Rost aytayapman. Dur. Men yeb oldim. Sen hali ham o'tiribsan. Olsang-chi.
To'xta. Xayr, shakil og'a. Bo'pti, xayr. Tu binarga 6:30 da keladi. 6dan 35 daqiqa o'tganda qo'ng'iroq qilaman. Bu yana nimasi? Mashinani to'xtat. To'xtat dedim. Yukxonani och, tezroq bo'l. Tez. Bu axir bizning odamimiz-ku. Unga yordam ber. Bu nimasi bo'ldi? Yukxonaga qanday kelib qolding? Mitva yonimga keldi. Aqldan ozdingmi? Bunday bo'lishi mumkin emas. U menga tahdid qildi. Unga Surayya qo'ng'iroq qilgan ekan. Yoqilg'ini kidi kelyapti. Yoqilg'ini kidi. Sezdinglarmi? Meni chegaradan qanday o'tkazib yuborasan? Hozir politsiya bizni kuzatyapti. Bir kun kutamiz. Janob. Janob. Mana bu odam sizni uyg'otishimni so'radi. Tun juda uzoq davom etdi shekilli. Nima? Shuning uchun ham bir stakan ichkilik ta'sir qildi-da. Biz shekil va uchta odamlarning jasadini topdik. Yo'l yoqasida yotgan ekan. Mashinalari yonib ketibdi. Bu yaxshi yangilik. Shakel o'zi bosh og'rig'i edi. Shuning uchun ham sizga rahmat aytgani keldim. Siz mamlakatga katta yordam berdingiz. Endi esa menga mitvani bering. Sira ishlagingiz kelmas ekanda. Agar mitva qochgan bo'lsa, bunda albatta do'stlari yordam bergan bo'ladimi? Janob Daljit, men juda ko'p pul topaman. Bu ishni uddalayman. Agar unga yordam berishni xohlaganimda, sizni sotib olgan bo'lardim. Butun oilangizga yetadigan pulni bergan bo'lardim. Lekin unday qilmadim. Bir o'ylab ko'ringiz. Agar do'stim uchun pul taklif qilmagan bo'lsam, o'z hayotimni garovga qo'yishim mumkinmi? Menga qara. Faran Virtudani boshlig'i. Meni hikoyalaring qiziqtirmaydi. Menga mitva kerak. Sendan yaxshilikcha so'rayman. Aks holda uni Hindistondan chiqarib yuborayotganingda seni hibsga olaman. Tushundingmi meni? Nafaqat seni, butun oilangni qamadiman. Buni ogohlantirish uchun aytdim. Yetar. Chegaradan chiqma, Daljit. Gapingni eshitdim. Meni o'las qilib kaltaklaganingda ham miq etmadim. Lekin oilamga qo'l tekkiza ko'rma. Aks holda avvalgi holatimga qaytaman. Kiprik qoqmay, istagan odamni o'ldirishim mumkin. Endi esa, jo'na. Sardorni boshqa joyga ko'chirish kerak. 2 kunda ya. 2 kundan keyin Gulatsiyaning qizini to'yi ekan. Sukanya ikkingiz borishingiz shart. Ba'zilar sizlarni ajrashdi deb o'ylayotganmish. Bilaman, borishni xohlamaganding. Lekin rozi bo'lganingdan xursandman. Ko'pchilik bizni ajrashdi deb o'ylashyapti. 3 kun deganda Tinku gapirdi. Xudoga shukr. Nima dedi? Aytishicha, qotillardan biri qandaydir Durani degan odamga qo'ng'iroq qildi. Ish bitdi deganmish. Ramesh, orqaga qayt. Uyga qaytamiz. Param, nimalar bo'lyapti? Bablu, soqchilarni ko'paytir. Biz qaytyapmiz. Kechir, Sukanya. Qaliyam hayotimiz xavf ostida.
Rahmat. Senga qo'ng'iroq qildim. Nega javob bermading? Janob Grival meni qo'yib yubormadi. Tomosha ko'rsatishga majbur bo'ldim. Sonya, bir muddat janob Grival bilan vaqt o'tkazib tur, iltimos. Oy. Bahodir o'lganini bilaman. Qattiq xafa bo'ldim. Rost aytyapman. Iltimos. Sonya. Sonya, turib ketishimni xohlaysanmi? Oyin qo'ng'iroq qildi. Faqat men bilan gaplashasan. Turmushimni bekorga xatarga qo'ymayapman axir. Salom. Janob Param. Rizvan shu yerdami? Ha, ichkarida edi. Rizvan. Rizvan chiq, gaplashib olishimiz kerak. Kimdir Sonyani o'ldiribdi, ha? Yuring, sohib. Nega sekanga kelmadi? U birozdan so'ng keladi. Janob. İltimos. Bu manjalaqi tirikligida menga xiyonat qilardi. O'lgandan keyin ham meni sharmanda qildi. O'sha Rizvonni o'z qo'llarim bilan o'ldirmoqchi edim. Nima? Hozir kimning ismini aytding? Rizvon haqida gapiryapsanmi? Uni o'zim o'ldirmoqchi edim. Azam, sen o'zim o'ldiraman ablaq.
Alo. Yani kimdir Mitvani izleyatgan ekanmi? Juda ko'p qon to'kildi. Bu hali yetarli emas. Janob Durani, men Chindistondan Paramvirman. Men shahardaman. Siz bilan uchrashib, uzr so'ramoqchi edim. Janob. Qalaysan Fagun? Fakira. Yo'q. Durani. Sen o'lib ketgan deb yurardik. Agar bilganimizda allaqachon seni o'ldirgan bo'lardik. Hamma tirikmi? Mitva mayda kisovur. Unaqalar bilan hech kim do'stlashmaydi. Uni 15 yil avval Dubayda ko'rgandim. Juda yomon ahvol dedi. Shakeldan unga ish berishini so'ragandim. Lekin u sen bilan uchrashmaganini aytdi-ku. O haq. Qo'l ostimda ishchilarim juda ko'p. Lekin men ayrimlar bilangina uchrashaman xolos. Aslida kimligimni bilib qolishlarini istamayman. Sizlarni hibsga olishganida men qochib ketdim. Avvaliga Nepalga, keyin Rossiyaga mehnat qildim, o'z nomimni chiqardim. Durraniga aylandim. Bu ism menga obro keltirdi. O'sha ablah Mitva esa 15 millionimni o'g'irlab meni taqqirladi. Sen to'g'ri qilding, Fagun. Uni himoya qilishni to'xtatding. Yanada yaxshi ishing esa yonimga kelganing bo'ldi. Rizvan va Bahadurni o'limidan qattiq afsusdaman. Rost aytayapman. Lekin aytganimdek, gap pulda emas. Meni obro'yimda. Endi esa ish haqida gaplashsak. Aeroportga. İş bitti. Keçki 6'da seni
Agra shossesiga olib borishadi. U yerdan yuk mashinasiga chiqasan. Uchrashmaymizmi? Yo'q. Bo'lmasa sog'inib qolaman. Men qaytganimdan so'ng hammasi chalkashib ketdi. Ha. Qaytmasliging kerak edi. Mayli. O'zingni ehtiyot qil. Sen ham. Faqat ikki kishi qoldik, Fagun. Alo. Lodge Garden'da uchrashamiz. Bugün juda uzoq, shuning uchun ham seni bu yerga chaqirdim. Bir narsani ko'rsatishni xohlagan edim senga. O'sha kuni menga tahdid qildi. Qattiq jahlim chiqdi. Seni qandaydir eski ishing uchun jazolagim keldi. To'dangiz haqidagi hujjatlarni qayta ko'rib chiqdim va shuni topdim. Sizlar fakirani sotqin deb o'ylagandinglar. Asl xoin Mit va bo'ladi. Hech o'ylab ko'rganmisan? Sizlarga necha yillik qamoq jazosi berildi-yu, Mitvaga esa bor yo'g'i 4 yil. Mitvani menga topshir, Fagun. Seni butunlay tinch qo'yaman. Mitva. Fagun. Baribir kepsan-da. Yaxshi qipsan. Seni ko'rmasam bo'lmasdi. Men ham. Sen bilan ancha yillardan beri do'st bo'lsak ham, sotqin bo'lib chiqishingni tasavvur qilmagan ekanman. Hammamizni sen sotding. Nechta odam o'lib ketganini bilasanmi? Sukanyaning boshiga ne kunlar tushganini-chi? Mana. Pasporting va pullaring. Ol va ket. Xoinlarcha jo'na. Yoki aybinga yarasha jazoingni ol. Qoyil maqom to'rtlik degan nomimizga toq tushirma. Fagun. Shoshmanglar.
yetadi.